Inson nazarini nima to'q qiladi? Inson nazarini qoyilman, sizda ekansiz birinchisi. Bunaqa savollarni bir 70%ini boshqa odam bermagan. Inson nazarini nima to'q qiladi? Nazarimiz ochda bizni. Hammamizni aslida ochmiz. Nima to'q qiladi? Man rosa xohlayman, bu javob o'zi asli sanikimi desa, bu javobni maniki bo'lishini xohlardim, lekin maniki emas. Nazarni to'q qilish o'zi aslida ko'pincha holatda zikr deb bilaman. Go'zal. Lekin sanga tegishlimi desa, hali yo'q.